Assalomu alaykum, Bolat Avtomotors kanalının obunachiları. Bugün 15 aprel 2026 yıl. Bu videomuz zo'r seneden Nexia 2 Minamanda yurgan yurtdoshlarimiz uchun bo'ladi. Shu videomizni shunday insonlarga jo'natib qo'yasizlar. Mashinamiz 2016 yilda ishlab chiqarilgan. Kraskalari toza. Ko'rib turganingizdek, eshiklar ham rodnoy turibdi. Mashinamizda lilolin poli chexollar bo'shalgan. Kuzupunda umuman kırçık, gençlik, bir defekti yok. Görüp duranlarınız Zeynep Tugaylar hem yok. Maşinimiz Lux kondisyoner varyant. Görüp duranlarınız yürüyen kilometre 143.860 kilometre. Maşinimizde sınıf su arkadaki yerleri yok. Kurallarınızın zavod ve falatını 2016 yıl pasportları. Metan gazlar ham isrofga qilingan. Xo'sh, bu mashinamizning narxini 65 million deb qo'ydilar egalari sotib olib. Ekrandagi telefon nomeri bog'lansangiz egalar bilan gaplashib, sizlarga maksimal arzon berishga harakat qilamiz. Kimga shu mashinamiz qiziq bo'lsa, Bolat tumanidagi Bolat Avtomotors salonida. Xohlasangiz bizda boshqa turli avtomobillar ham bor. Bizda naqd, kredit, barter, birlamchi, ikkilamchi kredit, rassrochka variantlar ham bor. Ekranda telefon nomerlari bemalol bog'lanasiz. Hammangiz salomingizni kutib qolamiz.